Selamun aleyküm, hürmetli kanalımız azaları, kuzatıcıları. Demek ki, 2020 tahliyini devam ettiremez. Bugünkü mavzuyumuz matirli masalalar ve proporsiya. Yani iki gencayla devam ettiremez. Hop, matirli masalalar ve proporsiya bölümüne devam tahliyini başlayalımız. Birinci misal. Kişi sonu orta aritmetik 14 keteyim. Bularga kaç son koşulsa, onların orta aritmetik 15 keteyim bu kalır. Demek yazı olanız, orta aritmetik faydası 5 son bulurken bulsa, 5 elasını koşamız ve 5 kek olanız. A, B, C, D, E degan sonlar bo'ladigan bo'lsa, o'shalarni qo'shib 5 ga bo'ladigan bo'lsam, natijam 14 chiqish kerak ekan. Bu yoqdan 5 ni 14 ga ko'paytirdim, A'dan B gacha sonlar yig'indisi paydo bo'ladi va u 70 chiqadi. Xo'p, endi biz aytibdi, bu sonlarga qaysi son qo'shilsa, ularni o'rta arifmetik 15 chiqish kerak ekan. Demak, mana shu 5 ta songa A qo'shuv B qo'shuv C qo'shuv D qo'shilgan E degan sonlarga yana qandaydir x degan sonni qo'shishim kerak va natijada o'rta arifmetigim 15 chiqib qolishi kerak. Endi bularning o'rta arifmetigini topish uchun yig'indisini hisoblab 6 ga bo'laman. Sababi o'rta arifmetikda qoida bor. Nechta son qo'shilsa, o'shanga bo'lish kerak. 6 ta son qo'shib 6 ga bo'lsa, natija 15 chiqishi kerak. Hop. 11 6 ni mahrajda o'rta tarafga ko'paytirib yuboraman. 15 ni 6 ga ko'paytirsam 90 bo'ladi. Va mana bu yoqdagi A'dan Y'gacha bo'lgan sonlar yig'indisi yuqoridagi 70 deb qo'yib yuborsam bo'ladi. Demak, 70 qo'shilgan x bo'lib qoladi. Bu yoqda 15 ko'paygan 6, natija 90. Bu yoqdan x topadigan bo'lsak, tenglamani yechib x teng 20 degan javob bo'ladi. Mana D javobda turibdi. Xo'p, undan keyingisi. Ikkinchi misol. Hop, 6 ta sonning yig'indisi 60 ga teng, ulardan biri 2 marta oshirilib, qolganlari o'zgartirilmagan holda yig'indi qaytadan hisoblansa, 68 ga teng bo'lar ekan. O'zgartirilmagan 5 ta sonning yig'indisini toping ekan. Demak, hisoblaymiz. Demak, 6 ta son A qo'shilgan B qo'shilgan C D E F. Shu 6 ta sonlarni qo'shadigan bo'lsam 60 chiqar ekan. Ulardan xohlagan bittamni 2 marta oshirishim kerak. Masalan, A ni 2 marta oshirsam, bu 2 ta A bo'lib qoladi. Qolganlari o'zgartirilmagan. B C D E F teng bo'lib qolishi kerak ekan 68 ga. O'zgartirilmagan 5 ta son yig'indisini so'rayapti. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun buni sistema qilib ayirib yuboradigan bo'lsak, A'ni topib olishimiz mumkin bo'ladi. Sistema qilib ikkalasini bitta ayirib yuboradigan bo'lsak, pastdagidan tepadagini. Bu yoqda bitta A qoladi. Bu yoqdagi B, C, D, L, F lar hammasi ayrilib ketadi. Bu yoqda 68 dan 60 ayrilsa 8 qoladi. Demak, birinchi A degan sonim o'zi 8 ekan. Bizdan o'zgartirilmagan 5 tasini yig'indi. O'zgartirilmagan 5 tasi mana bular edi. Demak, B dan F gacha bo'lgan sonlar yig'indisi. Mana bu yig'indini qaytadan yozsamanda faqat A ni o'rniga hosil qilgan 8 yozib yuboradigan bo'lsam, 8 qo'shilgan o'sha B dan F gacha yig'indi teng 60 ga bo'lib qoladi. Va 8 ni tenglikni o'ng tarafiga o'tkazib yuboradigan bo'lsak, o'zgartirilmagan 5 ta son yig'indisi bizda demak 52 chiqib qoladi. Mana C javobda turibdi. Xo'p, undan keyingisi, 3-chi misol. Yo'lovchi 3 soatda 708 km yo'l yurar ekan, agar yo'lovchi tezlik bilan yursa 4,5 soatda qancha kilometr yuradi? Proporsiya bu miqdorlar judayam oddiy. Demak, 3 soatda 708 yurar ekan, 4,5 soatda qancha masofa? 4,5 soatdagini x ga tenglayman deb proporsiya qilaman. Proporsiyaning qoidasi o'rta hadlar ko'paytmasi, chetki hadlar ko'paytmasi, ya'ni 3 ni x ga ko'paytiraman va 7,8 ni ko'paytirishim kerak bo'ladi 4,5 ga. Hop, natijani hisoblab olamiz. Demak, 3 ni x ga ko'paytirsam 3 x ni o'zi bo'laveradi. 708 ni ko'paytirishim kerak bo'ladigan bo'lsa 4,5 ga natija 35,1 chiqadi. 35,1. Hop, bu yerdan x topadigan bo'lsam 35,1 ni 3 ga bo'lishim kerak bo'ladi. Natijani 3 ga bo'ladigan bo'lsam 11,7 degan sonuç paydo bo'ladi. 11,7 kilometr masofa yurar ekan. Hop, keyingi savol. 4-chi misol. Uzunligi 85 metr bo'lgan silindrik bir jinsli sim ekan, uzunliklari 5, 7 va 13 kabi nisbatda bo'linadigan bo'lsa, hosil bo'lgan simlardan eng yengilini uzunligi qancha? Eng yengili degani eng kichkinasi bo'ladi. Masalan, silindr shaklidagi har qanday jismni yoki silindr bo'lishi shart emas. Paralelepiped shaklida bo'ladimi? Ixtiyoriy jismda eng kichkina qismi, to есть bitta butun jism ma'lum bo'laklarga bo'lingan bo'lsa, eng kichkina qism eng yengili bo'ladi. Hop, demak, jami 85 metr ekan, 5, 7, 13 kabi nisbatda. Demak, 5x, 7x va 13x kabi nisbatda bo'lingan bo'ladi.
va uni yig'in desa o'sha o'zgarmaydigan 85 metr uzunlikka teng bo'lib qolishi kerak bo'ladi. Hop, buni hisoblaydigan bo'lsak 12 12 ga 13 qo'shadigan bo'lsam 25x bo'ladi. Teng 85 ga. Bu yerdan x ning qiymatini topib oladigan bo'lsam 85 ni 25 ga bo'lishimga to'g'ri kelib qoladi. Va natija 3,4 ekan. Demak, x bizda 3,4 ekan. Eng yengilini uzunligini toping degan. Eng yengili, eng kichkinasi aytib o'tdim. Demak, 5x bo'ladi eng yengili. 5 ko'paygan 3,4 degan javob. Natija 17 chiqadi. 17 santimetr mana bu javobda turibdi. Undan keyingisi 5-chi misol. Agar sutdan 10% qaymoq olinsa, 32 kilogram sutdan necha kilogram qaymoq olinadi? Juda ham oddiy. 32 kilogramni 10 foizini topib qo'ysam bo'ldi. Foizga oid masalalar mavzusi. 1 kilodan 10 foiz bo'lsa, masalan 1 kilo sutdan 10 foizi 100 gram bo'ladi. 32 kilogramdan qancha bo'ladi? Proporsiya qilsam bo'ladi yoki foiz topib qo'ysam bo'ladi. 32 ni 10 ga ko'paytirib 100 ga bo'lamiz. Natija 3,2 kilogram bo'ladi. Siz javobni to'g'ri. Hop. 6. 30 soni 40 ning qanday foizini tashkil qiladi? Bu ham foiz protsentga oid masalalar. Demak, 30 sonini paydo qilishim uchun 40 ni qandaydir bir x foizga ko'paytirishim kerak bo'ladi. X foizini topishim kerak bo'ladi. Sababi mana 30 natija bo'lar ekan, 40 40 ning qanchadir foizi. Bu yerdan x topadigan bo'lsam, 30 ni 40 ga bo'lishimga to'g'ri kelib qoladi. 30 ni 40 ga bo'laman. Buni hisoblasam 0,75. Bu 0,75 qism bu ulush. Endi buni bu demak buni qism deb yozib qo'yamiz. Buni foizga o'tkazishim uchun o'sha 0,75 ni 100 ga ko'paytirsam foizga o'tadi. 100 foizga ko'paytirsam natijam foizga o'tib qoladi. Demak 75 foizini tashkil qiladi degan javob olinishi kerak. Mana bu yerda demak ikkita javob turibdi. Undan keyingisi. Ishchi reja bo'yicha 44 ta detal yasash kerak edi. Lekin u rejadan 11 ta ortiq detal yasadi. Ishchi rejani necha foizga ko'p bajargan? 7-chi savol. O'zi plan bo'yicha 44 ta bajarish kerak ekan, lekin rejadan 11 ta ko'p yasadi. 11 ta ko'p yasasa 55 ta yasagan bo'ladi va rejadan necha foiz ko'p yasagan? Demak, 44 ta o'zi reja bu. Demak, 44 dan 100 foiz deb olamiz proporsiya bo'yicha. Va endi 55 ta yasaganini necha foizini topsam bo'ladi? Buni x foiz deyman. Hop, proporsiya qilib yuboraman. X 44 ko'paytirsam 44 x teng bo'ladi 55 100 ko'paytiraman. 55 ko'paytirilgan 100 ga. Hop, qisqarib ketadi 11 ga. Demak 4x teng bo'lib qoladi 5 ko'paytirilgan 100 ga. Va keyinchalik 100 bilan 4 ham qisqartirib, bu yerda 25 qoladi. 25 ni 5 ga ko'paytirsam 2 teng 125 bo'ladi. Bu demak yangi miqdorim 125 foiz ekan. 125 foiz. O'zi 100 foiz edi, endi 125 foiz bo'lib qoldi degan. Demak 25 foizga ko'p bajarganini ko'rishimiz mumkin. 8-chi savol. 8-chi misol. Bog'dagi 52 ta tub daraxtning 39 tasi mevali daraxt bo'ladigan bo'lsa, mevali daraxtlar bog'dagi daraxtlarning necha foizini tashkil qiladi? Bu ham juda ham oddiy. 52 ta tub daraxt jami daraxtlar soni 100 foiz bo'ladi. 39 ni necha foizini tashkil qiladi? Buni x deb olamiz. Proporsiya. 52 ni x ga ko'paytirganim teng bo'lib qolishi kerak 39 ni 100 ga ko'paytirganimga. 52 ni bu tarafga bo'lib yuboradigan bo'lsam, demak 3900 ni 52 ga bo'lishga to'g'ri kelib qoladi. Va итоговый natija hop 3900 bo'lamiz 52 ga. 75 foiz degan javob chiqadi. 75 foiz tashkil qilar ekan. Bu javob turibdi. Hop, 8-chi savol ketdi, 9-chi savol. 9-chi misol. Bug'doydan 80% un olinadi. 36 kilogram un olish uchun qancha kilogram bug'doy tegirmonini o'tkazish kerak? Demak, 1 kilogramdan 80% olinsa, 1 kilogramdan 80% olinadigan bo'lsa, 36 kilogrammidan 36 kilogram sof un paydo bo'lishi kerak. Hop, buning uchun nima qilaman? 1 kilogramdan 80% olinsa, 36 kilogramdan 80% qolishi, 36 kilogram 80% ga teng bo'lib qolishi kerak. Ya'ni men qanchadir x kilogram unni 80% ini hosil qiladigan bo'lsam,
O'sha 36 kilogrammga teng bo'lib qolishi kerak. Chunki bu un natijada 36 kilogram bu natijani o'zi. Demak, bug'doyni 80 foizi 36 kilogrammga teng bo'lib qolishi kerak bo'ladi. Bu degani x ko'paytirilgan 0,8 teng 36 ga. Bu yerdan x topa degan bo'lsam 36 0,8 ga bo'lishiga to'g'ri kelib qoladi. 36 0,8 ga bo'ladigan bo'lsak 45 degan javob bo'ladi. 45 kilogram unni bug'doyni tegirmonga tashlaydigan bo'lsak 36 kilogram un bo'lib qaytar ekan bizga. Keyingi savol, 10-chi misol. Bug'doyni 20% kepakka chiqadigan bo'lsa, qolgani unga aylansa, 320 kilogram bug'doydan necha kilogram un olinadi? Demak, fikrlaymiz. 20% kepakka ketsa, bu 100% bo'ladi har qanday narsa boshlanishda. 100%, 20% ketsa, 80% qoladi va o'sha 80% bizga un bo'lib qaytar ekan. Demak endi bu safar sal teskarisi. 320 kilogramni 80% topsam bo'ldi. Bunda bug'doy berilgan. 320 kilogramni ko'paytiraman 80%ga. 80 degani mana yuqoridan ko'rdik 0,8. 320 ni 0,8 ko'paytiradigan bo'lsak 256 kilogram degan javob oldim. A javobi. 11-chi savol. 11-chi misol. İp 13 ta bo'lakka bo'linibdi. Har bir bo'lak 15 litrdan bo'ladigan bo'lsa, ipning dastlabki uzunligi bo'ldi. 13 ta teng bo'lak va har bittasi 15 litrdan. 13 ni ko'paytirishim kerak bo'lib qoladi 15 ga. Juda ham oddiy. 13 ko'paytirilgan 15 bu 195 ga. 195 metr bo'lgan, litrmetr bo'lgan. Buni 13 ta teng bo'lakka bo'ladigan bo'lsak, har biri 15 litrdan bo'lgan. 12 ham xuddi shunaqa. Buni og'zaki qo'ysak ham bo'ladi. Har bittasi 12 12 ta bo'lakka bo'lingan va har biri 12 desimetrdan bo'ladigan bo'lsa, dastlabki uzunligini toping ekan. 12 ta ipni 12 desimetrdan uzunlikka ko'paytiradigan bo'lsam, 12 ko'paygan 12 bo'ladi-da 144 degan javob bo'ladi. Xuddi shu bilan ishlash yo'li bir xil bo'ladi. Xo'p, 13-chi savol. 13-chi misol. Agar a minus 2, b qo'shilgan 3, 2 hamda 7 sonlari proporsiyani ketma-ket qatlari. A minus 2 hamda keyin bo'lishim kerak ekan. B qo'shilgan 3, undan keyingisi 2, undan keyingisi 7. 4 ta xati bor ekan, proporsiya ekan. Shunaqa bo'ladigan bo'lsa, B taqsim 6 minus 7 taqsim 12 ning qiymatini hisoblang. Avval proporsiyaning oltin qoidasini ishlatib yuboraman. Proporsiyaning oltin qoidasi o'rta xatlar ko'paytmasi chetki xatlar ko'paytmasiga teng. Ya'ni men o'rtadagi B qo'shuv 3 bilan 2 ni ko'paytirsam, mana bu ikkalasini 2 ta chekkadagini ko'paytirganga teng bo'lib qoladi. Demak 7 ko'paygan a minus 2 ga. Avval buni ixchamlab olamiz. Bu degani 2 ta b qo'shilgan 6 teng bo'lib qolishi kerak 7 ta a minusdan 14 ga. 14 ga. Hop, bu yerdan ixtiyoriy birortasini ikkinchisi orqali ifodalab olish mumkin bo'ladi yoki 14 ni o'ng tarafga olib o'tadigan bo'lsak 2 b demak minus 14 bu yoqqa o'tsa qo'shib o'tadi 6 ga qo'shilib 20 bo'lib qoladi. Natija 7 a ga teng bo'lib qoladi. Shu joyga kelganda hisoblashni to'xtatamanda mana bu so'ragan narsani topib olishim kerak bo'ladi. Demak bizda b taqsim 6 ayrilgan 7 a taqsim 12. 7 ta a taqsim 12 ni topishim kerak ekan. Xo'p, bunga demak 2 ga ko'paytirib yuboradigan bo'lsam, mahraj bersam 2 ta b ayrilgan 7 ta a taqsim 12 degan narsa paydo bo'ladi. Xo'p, bizda bu narsa yo'q. Tabiiyki, mana bu yoqda demak 7 a ni o'rniga 7 a ni o'rniga mana bu yoqdagi 2 b qo'shib 20 ni qo'yib yuborishim mumkin. Demak, boshida o'zi 2 b turibdi va ayiraman 2 b qo'shib 20 va maqrajga 12 yozishim kerak bo'ladi. Qavs bilan ochadigan bo'lsam, minus tashlab ketgan payti mana bu 2 b'lar ayrilib ketib qoladi va minus bilan plus mana bu yoqda minus 20 taqsim 12 degan javob bo'ladi. Buni 4 ga qisqartiradigan bo'lsam, minusdan 5 taqsim 3 degan javob yoki minusdan 1 butun 2 taqsim 3 degan javob bo'ladi. C javobda turibdi. Xo'p, undan keyingi misol, 14-chi savol. 6 butun 3, 4 butun 4, minus 3 butun 8 ham x hamda 7 yoki 6 sonlarning o'rta arifmetika 3 3 ga teng bo'ladigan bo'lsa, x ning qiymatini toping ekan. Bo'ldi, juda ham oddiy o'rta arifmetik qoidasi. Demak, aytdim, hammasini qo'shib, nechta son qo'shadigan bo'lsam, o'shanga bo'lib qo'yishim kerak. Minus 3 8 qo'shilgan x qo'shilgan 7 butundan 6 ni bo'lamiz. Bu yerda demak bitta, ikkita, uchta, beshta son bo'lgani uchun 5 ga bo'laman va natijani 3 butun 3 ga tenglab qo'ysam kifoya.
Hop, chap tarafni qo'shib olaman. Bu yoq demak 10.7 10.7 ga 7.6 qo'shiladigan bo'lsa 17.9 17 ha, yo'q, 17.9. 10.7 ga 7.6 qo'shiladigan bo'lsa 18.3. 18.3 dan 3.8 ketadigan bo'lsa 14.5 qoladi. Hop, 14.5 qo'shilgan x taqsim shu mahrajini kirib ko'paytirib o'tgan bo'lar ekan 14.5 qo'shilgan x teng bo'lib qoladi. U yoqda 3.3 ni 5 ga ko'paytirishimga to'g'ri kelib qoladi. Mahraj beradigan bo'lsam 3.3 ni 5 ga ko'paytirsam 16.5 degan javob bo'ladi. U yoqdan x ning qiymati 2 chiqadi. D javobi turibdi. 15-savol. 15-misol. Hop, 3 ta sonning o'rta arifmetigi 24 3ga teng. Ulardan 2 ta ulardan birinchisi 34 ga, 34 8 ga, ikkinchisi 18 9 ga teng bo'lsa, 3-uni toping ekan. Bu juda ham oddiy. Demak, birinchisi 34 8, keyingisi 18 9, keyingisi noma'lum x, uni qo'shib o'rta arifmetigini topsam 3 ga bo'lishim kerak. 3 ta son bo'lganligi uchun va 24 3 ga tenglashim kerak bo'lib qoladi. 24.3 ga. Hop, ikkalasini qo'shamiz. 34 8 ga qo'shishim kerak 18.9 ni 53.7 53.7 qo'shaman x ni tenglayman 24 3 ni 3 ga ko'paytirsam 72.9 bo'ladi 72.9 endi ayirishib o'tkazsam x ni qiymati kelib chiqadi demak 72.9 dan ayirishim kerak bo'ladi 53.7 ni va natija 19.2 chiqadi mana men B javobni topdim Hop, undan keyingisi 16-misol. Zokirning 25 ming so'm, Azizning esa 17 ming so'm puli bor ekan. Zokir pul necha foizini Azizga beradigan bo'lsa, ularning pullari miqdori teng bo'lib qoladi. Men buni foizda hisoblamayman oldin, qanchadir miqdor berishini topib olaman, keyin uni foizga aylantirsam tezroq chiqadi. Demak, Azizda Zokirda 25 ming pul bor, Azizda esa Azizda 17 ming so'm pul bor. Demak, Zokir qanchasindir beradi. Shunda Zokirning pulidan 2 so'm ayriladi. Masalan, 2 so'm beradigan bo'lsa, Zokirning pulidan ayriladi 2 so'm. Lekin Azizning puliga o'sha 2 so'm qo'shiladi, chunki u hech qachon yo'qolib ketmaydi, shunchaki Zokirning puli Zokir o'zining pulini Azizga beradi, unga qo'shilib qoladi. Va ularni miqdori teng bo'lish kerak ekan. Shuning uchun tenglab oldim. Tenglamani yechamiz, x bu yoqqa o'tsa 2 x bo'lib qoladi. 17 ming deb ayirib o'tkazadigan bo'lsak 8 ming bo'lib qoladi. Hop, bu yerda x 4 mingga teng bo'lib qoladi. Haqiqatda 4 ming bersa, ikkalasi ham 21 ming bo'lib qoladi. Endi buni foizini topib olishim kerak. Zokirning puliga nisbatan. Chunki Zokir pul berishini kerakda foizini. 25 ming 100% edi Zokirning puli. Ming yozib ketdim, 100%. Hop, 4 ming so'm beryapti. U necha foiz deyapti? Proporsiya qilib olamiz. 25 mingni x ga ko'paytirganim teng bo'lish kerak 4 mingni 100 ga ko'paytirganimga. Hop, qisqartirib olamiz. 3 ni 0 ga qisqartirib o'radigan bo'lsak, 25 ko'paygan x teng bo'lib qoladi 4 ko'paygan 100 ga yoki 400 ga. X teng 16 bo'lar ekan javob. B javobi turibdi. Hop, 17-misol. Agar chaqpalak 5 minutda 23.3 taqsim 4 marta aylansa, u 12 minutda necha marta aylanadi? Bu ham proporsiya. 5 minutda aylanar ekan 23.175. Mana bu 23.3 taqsim 4 bu 23.175 degan. 12 minutda qancha aylanadi? 12 minutda x marta aylansa, proporsiya bo'lsa bo'ldi. X 5 ko'paygan x teng bo'lib qoladi 12 ko'paytirilgan 23.75 ga. 100 dan 75. Hop, hisoblaymiz. Demak, 12 ni ko'paytirishim kerak 23.175 ga. Natija 285 ekan. 5 x teng bo'lib qolar ekan 285 ga. Bu yerdan x topish uchun natijani 5 ga bo'lib olsam kifoya. Demak, x topadigan bo'lsak, natija 57 bo'lib qoladi. 57 marta aylanar ekan A javobi turibdi. Hop, 18-misol. 117 soni 90% dan necha foizga ortiq. Demak, men 90% ni 90 degan sonni x foiz oshiradigan bo'lsam
bir zonaya çıkış gerek. Ya ki test kelimesi öyle bir görsene böyle. 90'lı 100% bölümün. 90'lı 100%. Yani kancadır faiz aşırsam 117 çıkıp alırken ve onu 2% top alırken. O proporsiye 90 köpeygen 2, sen bu 100 köpeygen 117 gibi. 100 köpeydir 117. O kısadır orada gen bilsek. 117 90 bulan 117 9 gibi bölünadı. O 90 90 bulan 100 kısaradı. 13 bulsa demek ilk sistemi yaparken 130 gibi. 130 faiz eken de bu. Netice. Ha, o da 100 faiz dedi. Şimdi onu koşuyorum kere 30 faiz. Şimdi 130 faiz kere. Demek acaba doğru bu. 19. misal. 540 saniye 25% aşırılsa hasıl bugün saniye 20% tapışım gerek. Demek ben 540 saniyenin 25% aşırılışım için kuyla geçiş amelge aşıramam. Dersler bu işe aşırılış gereği bugün faizini 100'ye koşamam. O da 100% bugün, onun 25% koşulsa 125% bu kalırdı. Ve onu ölçü kutladık hesaplayayım. 125'ini 100'ye bölemem. Ve netice 540 köpeltirilgen 1 bütün 100'den 25 bölemem. Bunu aldan hesapla alacağım mümkün. Demek 540'ını köpeltirişim gereği 1 bütün 125 ke. 25 açırsam 6 bütün 175 fayda böyle. Ve ikinci mertte hafif bölgenin sanını 20 faizini tapışım gerekiyor. Şimdi ben 675'te 20 faizini tapışım için 620'ni 20'ye köpeltiremem ve bölüşüm gereği böyle 100 gibi. Şunu hesapla koysak bu dikeni 675'ini 5 kere bölüşüm doğru gibi falan. 675 5 kere bölerdi gen bilsek 135 degen cevap şey. 155, 135. Hop, bundan keyingisi. 19 ketdi demek 20-nji savol. Rasmda to'g'ri to'rt burchak teng bo'laklarga bo'lingan, to'g'ri to'rt burchakning necha foizi bo'yak? Demak, oddiy savol. Buni topish uchun nima qilaman? Avval to'g'ri to'rt burchak yuzi. Buni og'zaki mana shu rasmga qarab ishlab qo'ysa bo'ladi. To'g'ri to'rt burchak yuzi. Demak, u katakchalarga bo'lingan ekan, shu katakchalar orqali yuzini hisoblab olaman. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta, 10 ta. Eniga 10 ta, bo'yiga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bo'yiga 8 ta ekan. Demak, buni yuzi 80 ta kvadrat birlik bo'ladi. 80 ta kvadrat ekan jami. Endi necha foizi bo'yilganini topishim kerak. Bo'yilganlar sanab chiqaman. Bo'yilganlarni bittalab sanab chiqish hojati yo'q. Birinchisi, demak bu hozir 20-chi savolmidi? 20-chi misol. Birinchisi, demak, birinchi qatorda 2 ta bo'yalgan. Keyingisida 3 ta, ikkinchi qatorda demak 3 ta. Keyingisida 4 ta va hokazo. Bu arifmetik progressiya shaklida bo'ladi va hokazo. Bu 8 ta qatori edi, oxirgi qatorda 8 ta, 8-chi qatorda 7 ta bo'yalgan bo'ladi. 9 ta bo'lgan bo'ladi. 8-chi qatorda 9 ta. Arifmetik progressiyani yig'indisi. Demak 8 ta hadi yig'indisi. S8 topib olaman oldin arifmetik progressiyani shu yig'indisini. Hop, demak formulasi birinchisiga oxirgisini qo'shib 2 ga bo'lib qatlar sonini ko'paytirishim kerak. Birinchisi bu 2, oxirgisi 9 qo'shib 2 ga bo'laman, qatlar soni bu yerda demak qatlar soni 8 ta. Hisob yozgan bo'lsam 11 ko'paygan bo'lib 44 bo'lib qoladi. Ana endi necha foizini bo'yilgan? Demak, dastlab 80 edi. 80 100% deymiz. 80 100% deymiz. Bizga 44 ta bo'yilgan ekan, u 2% chiqish kerak bo'lar ekan. Bu yerdan proporsiyani yechadigan bo'lsak, 44 ni 100 ga ko'paytirib 80 ga bo'lishimga to'g'ri kelib qoladi. 44 100 ga ko'paytirsam 4400, uni bo'lishim kerak 80 ga. Natija 55. Demak 55% bo'yilgan degan javob olish kerak. Bu javob edi. Keyingi savol. 21-chi misol. 8, 19 va 3 insonlarning o'rta arifmetigi n dan 12 ortiq bo'ladigan bo'lsa, m ni n orqali ifodalang degan ekan. O'rta arifmetik qoidasi yana 8 ga 9 ni qo'shaman, 9 emas, 19 ekan. Qo'shaman yani 3 m ni bo'laman 3 ga, chunki o'rta arifmetik bo'lgani uchun o'sha sonlarga uchun 3 ga bo'laman va natijasi debdi n dan 12 ga ortiq. Demak, n ga 12 ni qo'shsam natija paydo bo'lar ekan.
m'ni n orqali ifodalashim kerak ekan. Bo'ldi, demak avval formulani yasab olaman. 3 ni har tarafga ko'paytirsam 8 ga 19 demak bizda paydo bo'ladi 27 27 qo'shilgan 3 ta m teng bo'lib qoladi. Har tarafga ko'paytirsam 3 ta n qo'shilgan 36. 27 ayrilib bo'lib o'tadi. Shunda 3 ta m qoladi, barobar yo'da 3 ta n 36 27 ham qo'shilgan 9. 3 ga qisqartirib yuborsam m teng bo'lib qoladi n qo'shilgan 3. Bizda aynan m ni n orqali ifodalang degan edi. Mana m ni n orqali ifodaladi. N qo'shilgan 3 ga teng. Hop, 22-chi misol. To'liq qoldi, do'stlar, bir to'xtala olamiz. Hop, 22-chi misol. 22-chi misol bu kasrni misoli. Bu yerda adashib ketib qoldi. Ishlab olamiz. Hop, 1 taqsim 6 qo'shilgan 1 taqsim 3. Va qo'shilgan 1 taqsim 2 ni bo'lishim kerak ekan 1 taqsim 2 ga va ayirishim kerak ekan 1. Avval qavs hisoblab olaman. Qavs ichiga umumiy maxraj 6. 6 bo'lishi uchun birinchisiga maxraj berish shart emas. Ikkinchisiga 2 tadan maxraj bersam 2 ga 1 ko'payadi, 2 bo'lib qoladi. Keyingisiga 3 tadan maxraj beradigan bo'lsam 6 bo'lishi uchun shu ko'paytirsam 3 ga 1 bo'ladi. Kasrni bo'lish qoidasiga ko'ra bo'luvni ko'paytiruvga almashtiraman va keyin kasrni teskariga o'girib qo'yaman. Bu 2 bo'lib qoladi va orqasidan aylana boradi. Birinchi kasr qiymati 6, sur'ati 6 bo'lsa 1, 1 ni 2 ga ko'paytirsam 2, 2 dan 1 ketsa 1. Bitogi natija 1. T javobi turibdi. 23-chi misol. 23-chi misol. 16, 8 va 3 m sonlarining o'rta arifmetigi n dan 14 ta ortiq bo'ladigan bo'lsa m ni n orqali. Buni ham uni ishlab berishim hojati yo'q. Boya yuqorida gap tashdik. Buni 21-chi savol o'zginasi, faqat hozirroq sonlari o'zgargan xolos. Tushungan odam o'zi mavzuni tushunayotgan bo'lsa ishlab qo'yishi mumkin. 24 ga o'ta qolamiz. 24-chi misol. 180 gram toza suvga 70 gram tuz aralashtirildi. Hosil bo'lgan aralashma necha foiz tuzdan iborat bo'ldi? Demak, meni aralashmam 180 gram suv bilan 70 gram tuzdan iborat degan. Buni aralashmani umumiy massasi 250 gram bo'ladi. Va tuz necha foizligini topishim kerak ekan. Demak, 250 jam aralashmani 100 foiz bo'lamiz. 70 gram tuzni endi x foiz bo'lishimiz kerak bo'ladi. Proporsiya qilib boramiz x topishim uchun 70 ni 100 ga ko'paytirib 250 ga bo'lishimga to'g'ri kelib qoladi. Bu degani 7000 ni bo'lamiz 250 ga. Natija 28 foizda bo'ladi. Qirib tenglama ishlab qo'yamiz. Natija 28. D javobi turibdi. Undan keyingisi. Xo'sh, 25-chi misol. Sayohatga borish uchun sayohatchilardan pul yig'ish kerak ekan. Agar har bitta sayohatchi 75 ming so'mdan bersa xarajatlar uchun 440 ming so'm yetmay qolar ekan. Agar har bir sayohatchi 80 ming so'mdan pul beradigan bo'lsa 440 ming so'm ortib qolar ekan. Sayohatga necha kishi bormoqchi? Demak, sayohatga 2 ta odam bormoqchi bo'ladigan bo'lsa, har biri 75 mingdan pul tashlasa, shunda umumiy miqdori har bitta odam soniga 75 ming miqdorni ko'paytirganga teng bo'ladi. Va 440 ming so'm yetmay qolar ekan. Demak, 440 ming so'm yetmay qolgan o'sha 440 mingni qo'shsam o'sha mo'ljallangan pul kelib chiqar ekan. Mana mo'ljallangan pulni s deb oldim. Xo'p, endi davom etamiz. Agar 80 ming so'mni tashlasa o'sha ikkita odam o'rtaga 80 ming so'mdan yig'adigan bo'lsa, endi 440 ming so'm ortib qolar ekan. Ortib qolganligi uchun ayirib tashlasam boyagi summaga yetmay qolish kerak. 440 mingni ayirib qo'yaman. Va o'sha summaga tenglab qo'yaveramiz. Tenglamasi sistemasini yechib x topadigan bo'lsak bo'ldi. Yoki mana buni tepaga qo'yib yuborsak bo'ladi. Shunda nima foyda bo'ldi? 75 ming ta x qo'shilgan 440 ming ne bo'ladi? 80 ming ta x ayrilgan 440 ming. Hop, tenglama yechamiz. Bu yoqqa ayirib o'tsam 5 ming ta x teng bo'lib qoladi. Bu tarafga o'tadigan bo'lsa 880 mingga. 880 ming. Hop, 5 mingga qisqartirsam nollar ketadi. 880 ni 5 ga bo'lishimga to'g'ri kelib qoladi. Bu yerda x ning qiymati shu yerda 880 5 ga bo'ladigan bo'lsak 176 degan javob bo'ladi. Okay. 880 ni
Hech kim bilan 176. Men 176 ta odam sayohatga bormoqchi ekan. 26-chi savol ham xuddi shunaqa, aynan shunaqa, faqat pullar miqdori bilan sayohatchilar miqdori o'zgaradi. Buni ham tushungan odam ishlab qo'yishi mumkin bo'ladi. Hop, 27-chi savolga o'tamiz endi. Dengiz suvida 5% tuz bor ekan og'irligi bo'yicha. Hop, 40 kg dengiz suvini 2% qilish uchun unga necha kilogram chuchuk suv qo'shish kerak? Hop, buni bittalab foiz qilib miqdorini topib ishlasa ham bo'ladi. Aralashmaga oid masalalarni formulasi bor, ya'ni kimyoviy masalalar bor, uni formulasi bo'yicha ketib o'rtagan bo'laveradi. Ikkinchi yo'l qulay bo'lganligi uchun ikkinchi yo'ldan ishlab ko'rsataman. Mana birinchi yo'ldan ko'rsatishim mumkin. Birinchi usul mana bo'ladi. Bunaqa misollarni ishlashi birinchi usuli quyidagicha bo'ladi. Hop, 5 kg tuz ekan, 5% tuz bor ekan, A5ning odatiy holatda. Endi 40 kg dengiz suvini ichidagi tuzni 2% qilishim kerak. O'zi 40 kg 5% tuz ekan. Buni 5% topib olaman oldin. 5% topishim uchun 5 ga ko'paytirib 100 ga bo'laman. Natija 2 chiqadi. O'zi 40 kg ichida 2 kg tuz ekan. Kilogram tuz bor ekan ichida. Endi bunga ustiga chuchuk suv qo'shishim kerak. Chuchuk suv qo'shsam, chuchuk suv tarkibida tabiiyki tuz bo'lmaydi. Tuz bo'lmaydi. Shunda mana bu 2 kg tuz o'zgarmay qoladi. Shunda 2 kg tuzim endi avval 5% bo'lgan bo'lsa, endi 2% bo'lib qolish kerak ekan. Qolgan 98% suv bo'lishi kerak ekan. Yoki boshqacha aytadigan bo'lsam, birato'la umumiy aralashmani massasini topib oladigan bo'lsam, x kilogram aralashmam 100% bo'ladigan bo'lsa, bu yerdan proporsiya qilib x topadigan bo'lsam, x 100 kilogram chiqadi. O'zi 40 kilogram suv bor edi, unga 100 qanchadir qo'shib 100 kilogram qilib qo'yibman-da o'zim bilmagan holatda. Demak, bu yoqdan x topadigan bo'lsam, x topdim, aniqrog'i qancha suv qo'shganimni topadigan bo'lsam, 60 chiqadi, o'zingizdan ko'rinib turibdi mana. 40 ga nimani qo'shsam 100 chiqadi, bu yerdan 60 degan gap. İkinci usul boya ettim tayyor formula. Onun için yaxshilab tushunib olish kerak bo'ladi. Misolda. Demak, o'sha aralashmaga oid masalalarning formulasi. 40 kg dengiz suvini ichida 5% tuz bor. Demak, 40 kg ni 5% ga ko'paytiraman. 40 kg 5 ga ko'paytiraman va qo'shaman x kg uni ichida tuzning miqdori ulushi. Chuchuk suvi ichida 0% tuz bo'ladi. O'shaning uchun 0 ga ko'paytiraman. Va jami massaga bo'laman. Jami massa avval 40% edi va qo'shilyapti x kilogram va umumiy miqdorim bizda 2% bo'lib qolishi kerak. Shu 2 ga tenglab qo'ysam bo'ldi. Bu konkretni formula. Shunda nima paydo bo'ldi? Suratda 200, naqrajda 40 qo'shilgan x teng bo'lib qoldi yo'qda 2 ga. 2 bilan 200 qisqarib ketadi, 40 plus x narigi tarafga o'tadi, 100 ga teng bo'lib qoladi. Bu yoqdan x ning miqdori 60 chiqadi. Bu yerda aniq miqdor chiqib keladi. 60 chiqib ketadi. 100 dan ayrish hojati yo'q. Hop, 28-chi misol. 28-chi misol. İkkita qopda 140 kg un bor ekan. Agar birinchi qopdagi unning 12,5%ini olib, ikkinchi qopga solinsa, ikkala miqdorda ikkala qopdagi un miqdorlari teng bo'lib qolar ekan. Har qaysi qopda necha kilogram un bor ekan? Ana endi birinchi ikkita qopda A qop bilan B qopda jami yig'indisi 140 kg. Endi A qopdagi unni 12,5%. 12,5% degani uni ulushga o'tkazib hisoblayman. 12,5% ulushga o'tkazsam 100 ga bo'lishim kerak. Demak, A qopdan men ayirib tashlashim kerak 12,5% ni. 12,5 degani 12,5 taqsim 100 bo'lib qoladi. 12,5 taqsim 100 ko'paygan A bo'ladi. Va o'shani endi B qopga berishim kerak. B qop o'zi qanchadir miqdorda ichida un bor va unga qo'shilyapti keyingi safar mana bu miqdor. Yuqorida ham ishladik bunaqa misol, unda endi konkret sonlar bor edi, o'shaning uchun unda qiynalmagandim. Endi bu yerda A lar qatnashib qolgani uchun salgina ishimiz murakkablashishi mumkin bo'ladi. Shuni oldin birini ikkinchi sohaga ifodalab olishim kerak. B ni chap tarafga o'tkazadigan bo'lsak yoki mana bu A likni chap tarafga o'tkazadigan bo'lsak A minusdan 12,5 taqsim 100. Keyin o'ng tarafdagi ham plus bo'lgani uchun chapga minus bo'lib o'tadi. Teng bo'lib qoladi B ga. Buni hisoblaydigan bo'lsak 25 taqsim 100 bo'lib qoladi. 25 taqsim 100 bu 1 taqsim 4A degan.
Şimdi A'dan ayrışım gerek kaladı. 1 taksın 4 A'nı. 1 taksın 4 A'nı tenglik kalış gereken B'ye. Bunu hesaplasam B tenglik kalarken 3 taksın 4 köpeydirilgen A'ye. 3 taksın 4 köpeydirilgen A'ye. Hop, bana bu her kayısı kapta ne çıkıyor? 10 bar diyor. Ben B'nin oranına koyup koysam netice çıkar. Demek A koşulgen. B'nin oranına 3 taksın 4 A koyamam. 3 taksın 4 köpeydirilgen A'ya koysam netice 140 çıkış gerek. Nakhil bir hesaplayayım. 4 da verirsem 7, 7 A taksın 4 oladı. Demek oladı. Burası 40. Demek 7 bilan 140 çıkarsa 20. 20'ni bir yaka köpeydirsem A teyin 40 kilogram çıkar. Yok, hazırlaştım. Artık 80 kilogram çıkar. 80 kilogram çıkar diye mesela böyle tabi için A'nı 3 taksın 4 köpeğe atasam kifoya. Demek B deyin koyak gibi mesela 140 tane yer koysayım bir olur. B deyin 60 çıkar. Demek 80 ve 60 diye cevap böyle. Hop. İkincisi 29. soru. Birincisi 5 faiz, ikincisi 40 faiz bulgen nikel. Nikel bulgen iki kıl polat var iken. Tarkibi de 30 faiz nikel bo'lgan 140 tonna po'lat hosil qilish uchun birinchi xil po'latdan necha qancha olish kerak ekan. Bu demak boyagi kimyoviy masalalarni formulasiga tushadi. 29-misol. Hop, tarkibi esa 5%, ikkinchisi 40% bo'lgan ikki xil po'lat bor ekan. Tarkibi jami 30% bo'lishi kerak ekan. Men 5%likdan x kilogram olaman va qo'shiladi 40 faizlikten y kilogram alalım. Demek polat miktarını birincisi de 5 faiz iken, ikincisi de 40 faiz iken nikel miktarı ve terkibi de 30 faiz bölgen 140 tonla polat hasıl bir şey. Demek koşama makrajda x plus y bölüş gereği bir oda kim bölüş gereği 30 faiz gibi bu ege. Mantık kimyoy meselelerin formülası her bitti miktarını uzun faiz gibi köpeytirelim. 5 faizlikten x kilogram, 40 faizlikten y kilogram alıp durup, cami miktar x plus y kilogram burada. O şekilde bulursam 30 faiz şeyleyken. Ve biz gibi koyup da cami masa bizi 140 tonu. Yani x ile y koşar diken bulursam 140 çıkış gereği bularak. Yani birinciden kanca alış gereği. Yani x'ni toplayalım. X topishim uchun men bu yerdan ifodalab olaman o'rniga qo'yishtirib bilan y teng bo'lib qoladi. Y yo'qotish kerak 140 ayrilgan x ga. Suratga qo'yib boraman formulaga. 5x demak tepasi 5x qo'shilgan 40 ko'paytirilgan y o'rniga 140 ayrilgan x. Makhrajda x qo'shib y o'rniga birato'la 140 qo'yib yuborishim mumkin. 140 da natija 30 ga teng deb qo'yish kerak. Shu yerdan x topiladigan bo'lsa bu. Hop, 5x qalqlaşaman. 140-ni 40-ga ko'paytirishim kerak. 56 5600 soni paydo bo'ladi va ayiraman 40x ni tenglayman. 30 ko'paygan 140-ga bu 4200 bo'ladi. Bu yerda hisoblasam, demak minus 35 da x qoldi. 5600 ni har ikki tarafga qo'shadigan bo'lsak, minusdan 1400 paydo bo'ladi. Hop, qisqarib ketadigan bo'lsa, x teng bo'lib qoladi. 40 gen. Demek 40 tonla oruç gereken de. A cevap da B cevap da tane oldu. 30. misal. İkisi sonunda orta proporsiyel muhtarı şu sonlar küçük giden 12'ye artık. Şu sonların orta aritmetik muhtarı ise bu sonların kattarsından 24'ü küçük iken. Şu sonların küçük giden tapışım gereken. İkisi sonunda orta proporsiyel aldığını onların köpeyleri bilirsiniz kazanmadı. Topadigan bo'lsam, kichigidan 12 ga ortiq. Kichigini shartli ravishda b deb oladigan bo'lsam, unga 12 ni qo'shgan desak bo'lar ekan. Hamda o'rta arifmetik miqdori esa o'rta arifmetik miqdori qo'shib 2 ga bo'lganiga teng. Bularni debdi, kattasidan 24 ga kichik. Kattasi demak a bo'ladigan bo'lsa, undan 24 ta yashimga to'qib qolar ekan. Shu tenglamani yechib, sonlarni topib qo'ysam bo'lchi, sonlardan kichigini toping debdi. Hoş. Demek. Peki de genişte olanı aldım. Bir yoldan demek A koşu B. Tengi bir kolada 2 de A minus 48 diye. Çap tarafı 10 ge çap kutu kısadı gelen bölsek. Bir yoldan demek A'nın muhtarı payda kolada. Ya ki B'nin top olarak kolada gelen bölsek. B tengi bir kolada iken A bir kutsa A ayrılgen 48 diye.
yukarıdaki kenglikke varıp koyamayız. İldiz astı da A köpaytırılgan, B'nin örneği A minus 48. Temi baladı. B'nin örneği yanımdan bu A minus 48. E koşulgan 12'ye. Şimdi ildiz astı da A köpaytırılgan. A köpaytırılgan. A minus 48 uzu. Temi baladı. Demek A minus 36'ye. İki tarafı kvadrat kütar varamız. İki tarafı kvadrat kütar varamız. Kvadratik açır oradigan bo'lsak. Hop, chap taraf ildizdan tutiladi. Qaysi ochib oradigan bo'lsam bir to'la a kvadrat minusdan 48 a bo'ladi. Keyin o'ng tarafni ko'proq qilaman. A minus buning kvadrat. Bu degani a kvadrat minus 2 a, ya'ni 72 ta a qo'shilgan 36 ning kvadrati 1156. Mayli 36 ning kvadrati deb qolaveramiz. Hop, a kvadratla ketadi. 72 a bu yoqqa ayro bo'lib o'tadigan bo'lsa bizda paydo bo'ladi 24 ta a teng 36 ning kvadratiga. 36 ning kvadratini 36 ko'paygan 36 degan bo'ladigan bo'lsa qisqartirib yuborishimiz oson bo'ladi. 6 ga qisqartirsam 4 ta a teng bo'lib qoladi 6 ko'paytirib 36 ga. İkinci 36'ını yani 4 ile kıskandıracağım bursam, yolda 9 kalatı da artık 54 gibi kalatı. Bu kattasıydı. Kisinin asını topladıracağım bursak, ben topuşum kere. Ondan 48 erken gittik. Minus 48 erken giden, 54 erken 48 kalatı, netice 6 çıkardı. Ve cevabı durdu. 31. soru. 31. soru. Hop, 3'te müsbet sonning 3'üncüsü ikincisinden neçtege artık olsa, ikincisi kan birincisinden üçüncüge artık. Bu aritmetik progresiye misalgen böyle. Demek A, B, S degen sonla böyle degen büse. A, B, S degen sonla böyle degen büse. Üçüncü ikincisinden kaç artık olsa, ikincisi birincisinden üçüncü artık. Demek ben B'ni hasıl kılışım için A'ya kandeder ikisini koşa degen büsem. S'ni hosil qilishim uchun B ga o'sha qandaydir X'ni qo'shishim kerak. Yoki B ni o'rniga mana bu yoqdagi narsani qo'yib oladigan bo'lsak, B ni o'rniga A qo'shib X'ni qo'yadigan bo'lsak, A qo'shilgan X qo'shilgan X bo'lib qoladi. Yoki bu A qo'shilgan 2 ta X ga teng bo'lib qoladi. Bu sonlardan 2 ta kichigining ko'paytmasi 85 ekan. 2 ta kichigi endi A bilan B. Demek A ko'paytirilgan B teng ekan 85 ekan. 2 ta kattasining ko'paytmasi 115 ekan. 2 ta kattasi bizda endi B bilan C. Dengeken 115 ise şu 3 sondan birincisini tapışım gereken. Onu yok yuvaramız. Onu yok koyup yuvaramız. A'nı örneği A'nı uzu. B'nı örneği ise A koşulgen X. Dengeken 85. Hastaki B'nı örneği A'nı A koşulgen X koyamam. Hemen bir yazı koyamız. S'nı örneği ise A koşulgen 2'de X koyuvaramız. Ve netice 115 gidiyor bu işe gidiyor. Kaosdan hoş olarak gelen bu sayı. Tepedeki ise a kvadrat. Koşulgen a ikiz. Tengeken 85 gidiyor. Pastaki hoş olarakımız a kvadrat. Koşulgen. O, bir adı açsam 2 a ikiz. Koşul, bir adı bir a ikiz. Cem 3 de a ikiz. Yani koşulgen 2 de x kvadrat payda olaydı. Ve netice demek 115 gidiyor bu kadar. Hoş. Ana endi. A kvadratını sistemadan ayrı oradigan bo'lsak. Sistemadan ayrı yuboramiz. Ayrı bo'lsam a kvadratga ketadi. Pastdan tepani ayirsam 2 ta ax qoladi va 2 ta x kvadrat qoladi. Hop, bu yoqda 115 dan 85 ketadigan bo'lsa 30 qoladi. 2 ga qisqartirib yuborsam a ko'paytirilgan x qo'shilgan x kvadrat teng bo'lib qolar ekan, demak 15 ga. Bu yerdan x sug'urib oladigan bo'lsam, a qo'shilgan x qoladi va u demak 15 ga teng bo'ladi. Bu a qo'shilgan x sim, demak mana a bu a ning o'zi, keyin bu yerda a qo'shilgan x sim b ga teng. Ya'ni ikkita kichkinasini ko'paytirganim, a ni b ga ko'paytirganim 15 chiqar ekan qisqacha qilib aytganda. Shu 3 ta sondan birinchisi nimaga teng deb so'rayman. Hop. Demek bana bu köpeytmeden başka tane yoldu bana. 85 bilen 15 idi. Demek A köpeyi yok.
B ko'paygan x bo'lar ekan. Mana bu B ga teng, u x ga teng. Demak, B ko'paygan x teng ekan 15 ga degan bo'lar ekan. Hop. Ana endi nima qilamiz? Ana endi mana bu joyda sistemalarni bo'lib ko'ramiz. Mana bu joyda. AB teng 85, BC teng 115. Chunki noma'lum ikkita bo'lib qoldi, buni ishlab bo'lmaydi. Shunchaki sistemalarni bo'lib ko'ramiz. Xo'sh, bo'lib yuboradigan bo'lsak, B la qisqarib ketadi-da, A taqsim C paydo bo'ladi. Xo'p, bu yoqda esa 85 taqsim 115. 85 taqsim 115. Xo'p. Bu yerdan demak 5 ga qisqartirib yuboradigan bo'lsak, 85 ni 5 ga bo'ladigan bo'lsam 17, 115 ni 5 ga bo'ladigan bo'lsam 23 chiqadi. Shunda nima paydo bo'ldi? A taqsim C'nin qiymati teng bo'lib qoladi 17 taqsim 23 ga. Proporsiya qilib yuboradigan bo'lsak, C'ni topadigan bo'lsak, bu yerdan 23 ta A taqsim 17 degan javob bo'ladi. 23 A taqsim 17. Hop, demak C degan ifodani boshqa yerda men bu narsaga yetkazib olishim kerak. C degani A qo'shilgan 2x ga teng edi. Demak, A qo'shilgan 2x ning miqdori teng bo'lib qolar ekan 23 ta A taqsim 17 ga. Taqsim 17. Hop, bu yerdan x topadigan bo'lsak, 2 ta x bo'ladi. A naga tarafga o'tadigan bo'lsa 23 ta a taqsim 17 dan 2 ta a ayriladi. 17 ni ko'paytirib yuboradigan mahal beradigan bo'lsam 2 ta x teng bo'lib qoladi. 17 ta 23 dan 17 ta ketadigan bo'lsa 6 ta a taqsim 17 ga. Yoki 2 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak bu yerdan x teng chiqadi 3 ta a taqsim 17 ga. Mana bu joyga olib kelib qo'ysam natija paydo bo'ladi. X teng ekan 3 ta a taqsim 17 ga. Mana mana bu joyga olib qo'yamiz. Mana bu shartlamasi ekan, o'tib tashlaymiz. Mana mana bu tenglikka olib kelib qo'ysam natija chiqadi. Sal uzunroq ekan. Hop, mana shu joyga olib kelib qo'yamiz. Demak, x ning o'rniga mana bu 3 ta a taqsim 17. Hop, uni ko'paytirishim kerak. A qo'shilgan yana o'sha 3 ta a taqsim 17 teng bo'lib qolishi kerak 15 ga. Maxrat berib hisoblasam bu yerda 23 ta a taqsim 17 bo'ladi. Keyin bu yerdagi 3 ga ko'paytiradigan, 3 ta a ga ko'paytiradigan bo'lsam 69 ta a ning kvadrati taqsim 17 ning kvadrati bo'ladi. Hop, teng bo'lib qolar ekan 15 ga. 15 bilan 69 qisqaradi. 69 3 ga qisqaradigan bo'lsa 15 bilan nima paydo bo'ladi? Hop. 69 3 ga qisqartirsam 23 ta a kvadrat teng bo'lar ekan 15 ni qisqartirsam 5 ko'paytirilgan 17 ning kvadratiga. 17 ning kvadratiga. Ildizdan chiqarsam bu yerdan chiroyli son chiqmas ekan, qizlar. Shu sonlardan birinchisini toping deb. Hop. Yerdadir xato ketdik, bilmayman. Bu yerda chiqib ketdik. Ikkita musbat sonning ko'paytmasi. Hop, uchta musbat sonning uchinchisi ikkinchisidan nechtaga ortiq bo'lsa, ikkinchisi ham birinchisidan shunchaga ortiq. Demak, uchun ikkalasi orasidagi farq masalan, bu a bo'lsa, bunga buni qo'shsam, to'y b degani a qo'shib x bo'lsa, c degani endi b ga x ni qo'shgan bo'lish kerak, bu degani a qo'shgan 2x bo'lishi kerak. Hop, bu sonlardan ikkita kichigining ko'paytmasi. Ikkita kichigi a bilan b bo'lsa, uni ko'paytmasi 85, ko'p narsa bo'ladigan bo'lsa, ikkita kattasi 215. Hop. Uni o'rniga qo'yib yubordim. Ko'radigan bo'lsam, a kvadrat qo'shilgan 2 ta 3 ta a x qo'shilgan 2 ta x kvadrat teng bo'lib qolishi 215 ga. Hop, bu yerdan demak a kvadrat qo'shib a x ning 85 bo'lishi kerak. Hop, bu yerda a kvadrat qo'shilgan 3 ta a x qo'shilgan 2 ta x kvadrat teng 115 bo'lishi kerak. Ayirib yuboradigan bo'lsam, a kvadratlar ketadi, 3 tadan bitta ketsa 2 ta a x qoladi, 2 ta x kvadrat qoladi bu yerda, 115 dan 85 ketadigan bo'lsa 30 qoladi. 2 ga bo'lsam, a x qo'shib x kvadrat teng 15 bo'lib qolar ekan. Xo'sh, bu yerdan x sug'urib oladigan bo'lsam, a qo'shilgan 2 teng 15 bo'lib qoldi. Endi bo'lib yubordik. Bo'lib yuborganimizda b la qisqardi, a taqsim c. Taqsim c bo'lib qoldi. Bu yerdan demak c'ni topib oldik. C'ni topib olsak, 23 ta taqsim 17 ekan.
Demek sezegenin A kosinüs 2'de x'e dengeli boyu. Onu yapıp koysak A kosinüs 2'de x'in 23 çarpsın 17'de A bölü 2 iken. Tabii A'nın her tarafı 39'dan ki mahraz verirsem 17 7, 23, 12, 6 A 2'ye bölüm 2'ye denk 3'e çarpsın 17'ye iken. Hani de bana bütün ilik. A koşu A koşu ilgen A koşu x'in ilerimiz 15 iken. A koşu ilgen A koşu x'in adı bir genç olur. X koşu x koşu ilgen A koşu ilgen x'idir. X doğru ne 3'e taksım 17. A doğru ne bu uzu. X doğru ne 3'e taksım 17 oldu. Şimdi bu kadar iken 15 iken. Hoş. 17 ise A bölerdi. 23 3'te yapışırsa hemen bir ödesel adet getiririz. Ahırı da 20 metre. 17 ise 3'te yapışırsa 20 metre. 3 kubu 5'e 60 da böyle. 23 da yazı var. Yani şimdi çıkar cevap. 15 bin kısa bir öde tur falan. Tur da A kvadrat. Sayın bu falan bir öde 5 pameydi. 13 kvadrat uzun. 5 pameydi. İlizden çıkardı. Tur'tan iliz 2 çıkardı. A kvadratdan A çıkardı. 17'den kvadratdan 17 çıkardı. Gördüğün A'nın kıymeti 8 yarım çıkar. Ha, şu ahırda da çıkarken ölçümüz daha da bu. Hop. Otik yani bu düşün aka. İşte şöyle bir kal. Çünkü adam bu işte koyuyor. 30. misal. 33. misal. A sonu 30 faizi B sonunun 20 faizden 10 ge köp eken. Demek ben A degen sonunu tapışım gereken 30 faizini. 30 faizini tapışım için 30 ge köp eytirip 100 ge bölüşüm gereken. Yok ki 0,3 köpeydir falan ben burada öyle. O şey demek B faiz, B sonu 20 faizden 10 köpeyken. B sonunu 20 faizinde yapışmam için B'ni köpeydir hemen 0,2G. 0,20G. Ve onu 10'la koysan A sonunu 30 faiz çıkıp geliş gereken. Yani B sonunu 30 faiz ise demek B'ni köpeydirişim gerek 0,3G. Sen çıkıp alış gereken A sonunu 25, 20 faizden 35'te köp. Demek A'ni köpeydirişim gerek. 20 faiz yani 0,2G ve 35 koşken bitim bir parça gereken. B sonunu tapışımız gereken. Yine Mersin istemezsin hiç koyadırken bu böyle. Hop, kısablaş 10 son bölüşü için iki de sistemi anayım 10 gibi köpeydir var ama. 10 gibi köpeydirsem 3'te A koşulgen 2'te B yani 3'te A teyip oladır 2'te B koşulgen 100. Yani, tagedeki ise 3'te B teyin bo'ladi 2 ta a qo'shilgan 352. Hop, bu yerdan demak biz demak B sonini topishimiz kerak. B sonini topishim uchun a'larni yo'qotib olishim kerak. A'larni yo'qotish uchun nima qilaman? Avval ixchamlab olamiz. Hop, 3 ta a minusdan 2 ta b teng 100 bo'ladi. Va 3 ta b minusdan 2 ta a teng bo'ladi 352. Xo'sh, buni ixchamlaymiz. Ya'ni a'ni yo'qotamiz. A'ni yo'qotishim uchun oltidagi sonlarni bir qilib olishim kerak koeffitsientlarini. Demak, pastidagini 3 ga ko'paytiraman. Tepadagisini esa har bitta hadini 2 ga ko'paytiraman. 2 ga ko'paytiraman. 2 ga ko'paytiraman. Hop, va natijalarni qo'shib yuboraman. Nima paydo bo'ladi? Tez hisoblaydigan bo'lsak, demak bu 6 ta a bo'ladi, bu yerda ham 6 ta qo'shilgan payt ketadi bular. Bu yerda 4 ta b, bu yerda 9 ta b qo'shilganda ayrilib qoladi, 5 ta b bo'lib qoladi. Teng. 200 bo'ladi, bu 700 bo'ladi. 3 ga ko'paytirsam 1050 bo'ladi aniqrog'i. 1050 ga tez qo'shilsa 1250 bo'ladi. Bu yerdan demak b'ning qiymati dollar demak 50 degan 50 emas. 2 bo'ladigan bo'lsak 25 degan javob chiqishi kerak. B 25 ga teng ekan. Ya 25 emas, 250 ga aniqroq, chunki bu 5-ku. So 250 ga teng bo'lishi kerak. Xo'sh. 34. Birinchi sonning 5% va ikkinchi sonning 4% yig'indisi 44 ga teng ekan. Birinchi sonning 4% ikkinchi sonning 5% yig'indisi esa 46 ga teng bo'lsa bu sonlarni toping ekan. Bu ham xuddi shunaqa. Tenglamasini tuzib ko'ramiz. 34-chi misol. 34-chi misol.
Hoş. Birinci demek adigan sonu 5 fazla anı köpertirişim gerek. 0 bütün 100'den 5'ke. 5'ke köpertirip 100'ge bölüşüm gerek. Bu degen 100'den 5 degen. Hop. İkinci son tur fazla. Demek bir adigan sonu köpertirişim gerek. 0 bütün 0,4'ke. Teng bölüş gerek. 44'ke. Ve ikincisi. Tezke ikinci halatı. Birinci son tur fazla anı köpertirişim gerek. 0 bütün anı köpertirişim gerek. Demek 0 bütün 0,4'ke. Ve koşum gerek. B'ni 5 farzı. B köpeygen 0 bütün 0,5. Neyi bu kalış gereken? 46'ı. Şu sistemini yiyece bir kere sandan tabi koysan böyle. Kısablaş 10 san bölüş için 100'ü köpeytir oranı. 100'ü köpeytirsem netice kanaka bölüldü. 100'ü köpeytirsem demek bizde fayda bölüldü. 5'te A koşulgen 4'te B ten 4400'ge. Kaste 4'te A koşulgen 5'te B ten bu kalası 4600'ge. O şu joyda ayırıp görəmiz. Birdanik ayırıp oradigan bulsak, demek A minusdan B paydo bo'ladi ve minus 200 paydo bo'ladi. Bu degani B teng bo'lib qoladi. B teng bo'lib qoladi. A qo'shilgan 200 demek B kichkinaroq, kattaroq. Xo'sh, mana bu joyga qo'yib yuboramiz. Bir ixtiyoriy bir o'rta B ning o'rniga. Demek 4'te A qo'shilgan, 5 ko'paytirilgan B ning o'rniga A qo'shilgan 200. Tenglayman 4600 ga. Kalsat versen 5 tane 4 tane koşuyla 9 tane bölgede. 5 tane 200 küpe edersen 1000 bölgede. Temi bu kadar 4600 ye. 4600 ye. Bak 1000 bir kayış bu 3600. 9 ge bölgede gen bölgede. A tane yakın 400 ye. Küçükken az 400 yakın. Onun 200 de koşsam kattarası çıkar yakın. Demek 400 bin 600 yakın cevap bölgede. Hoş. 35 ama yine de şu bölgede var. Bunda yığındısını tapıyorum yakın. Onda bana bu cahide tügeydi bu. Bir de koş varsak. Aynen bir kıl. Fakat bana bu tenglikte ayrılmaydı da koş ile. Mesela ayrı oradaki. Koşsak 9'dan bu kaladı. 9'da bu sebebi oda 9000 fayda buladı. Bu yüzden 900 gen cevap buladı. Yani D cevabı türlü. 36 yani. 36 bu ben bu 3. savaldan bir kıl yani bu. Burada ben de tapıyorum. Bunda indi kelasını tapış gereken. Şu 33 yok. Yani aynen tekrar ediyoruz. Sarkılarını çekiyoruz. Işte, 37. savaldan. 37. misal. Cem 126 ton 126 tonlu olma nok ve ol forumi meyveler alıp gelin diyeken olmanın ağırlığı nok nokta ağırlığı yakarak 4 madde köpeken sol meyve var olma olmanı x diyemen nokta y diyemen yiyen ol forunu ol forunu ol z harfinden bilgiliyemen. Uçalasının yığındısı, x koşu, y koşu, z'nin yığındısı, bizde demek 126 tonla bölüş biri. Şimdi kareyimiz. Şartın iki, misal ikinci kısmı. Olmanın ağırlığı, noktin ağırlığı yakarak 4 metre köpeyken. Demek olmanın topşumu için, yani x topşumu için, nokta ağırlığı 4 köpeytirişim gerekiyor. 4 köpeyken y köpeyken. Ve alfora ise nokta ağırlığı 18 tonla. Demek alfora z bo'ladi degan bo'lsa, nokta og'irligi y dan ayirishim kerak 18. Necha kilogram, necha tonna olib kelingan ekan. Bo'ldi, tenglikka x bilan z ning o'rniga mana bu ikkalasini qo'yib o'rsak, avval nokta topib olamiz. Shunda 4y qo'shilgan y qo'shilgan z ning o'rniga yana y minus 18 teng ekan 126 ga. Hop, bu yerda demak y qo'shilsa 6y bo'ladi. 18 hangi tarafta 126'nın yanına götürdüğünü bilirse 144 payda var. 144. Bir yerden y'nin kıymeti demek uzun uzundan 144'ta 6'ya bölüşmek doğru kep kaladı. 144'ta 6'ya bölüşmek doğru kep cevabım 24. Bu y'likle en kızı nakli miktarı. Bizden nakli miktarı bizden almanız olarak. Alma bu x dedi. X ise 4y dedin gidi. Örneğe koyu var adıgın bu sek. 4 köpeğe 20 tur böyle. 20 tur köpeğe tur. Netice 96. 96 kilogram alma gereken. Şaşma şaşarlı kılıç gereken. Çünkü 20 tur diken variyenden turuptu. Nakti cevabını top koyup almanı belgele koyuş gereken. Şimdi 38. soru. 38. misal. Kayık akımca karşı 7 saatte suzu botadigen masrafını akım boyunca 4 saatte suzu botadigen. Agar qayiqning tezligi
30 kilometre saat akım tezlik normal x bo'ladi degan bo'lsa quyidagilarni qaytib berib matematikaga teng tushirdinglarmi bo'ladi. Demek bizde formula var. S beraber akımge karşı tutadigan bo'lsa qayiqni o'zini tezligiga akım tezligi qo'shiladi. Akım tezligi bizde hozir x ekan. Yani normal formula yoza qolay oldim. Demek V qo'shilgan V akım. V V akımını demek ko'paytirishim kerak. Qandaydir vaqtga. Bu masofani keltirib chiqaradi. Bu demek akım bo'yicha tushdi. Akım bo'yicha. Agar akımga qarshi tutadigan bo'lsa o'sha masofa o'zgarmaydi. V minus V V akım. Yani akım tezligi endi ayriladi. O'sha T vaqtga ko'paytiradigan bo'lsa akımga qarshi tutilgan bo'ladi. Akımga qarshi. Yani endi tenglama tuzib olaman. Bizda S masofa noma'lum. Akımga karşı 7 saat, 7 saat bu vaxt. Akımga karşı, akım boyunca 4 saat bu yan vaxt. Kayakın tezligi var iken, kayak tezligi ben bu V. 30 kilometre iken. 30 kilometre demek akım boyunca süzadigen bu ise. O X iken, bana verilgen akım tezligi, akım boyunca süzse, akım tezligi koşuladı. Ve akım boyunca 4 saat süzgen idi. İsimizde bu süzgen. Demek 4 saat süzse, o şey S masrafına basıp oturuyken. Ve akımga karşı, endi 30'dan ayrıladı X. Ve 7 saat süzer. Köpeytirilgen 7. Bu masrafı var. Şimdi ikkalasi masrafı bir xil bo'lganligi uchun 4 köpeytirilgen 30 qo'shuv x'ni tenglab qo'ysam bo'ladi. 7 köpeytirilgen 30 ayrı x'ga. Shu tenglik masalan shartiga teng kuchli tenglanadi. Bir javobda turibdi. 39. 9-chi savol. Xo'p, ikkita qo'l bir vaqtda ochilsa, hovuzni 5 soatda to'ldiradi. Agar hovuz agar suvning chiqishi birinchi quvurda 2 marta oshirilib, ikkinchisida 4 marta kamaytirilsa, hovuz 4 soatda to'lar ekan. Birinchi quvur hovuz necha soat to'ldiradi? Ishga oid masalada formulasi. Demak, ikkala qo'l bir vaqtda ochilsa, 5 soat to'ldirishi uchun 1 taqsim x qo'shilgan 1 taqsim y 1 taqsim y teng 1 taqsim 5 ga degan foydalanishni ko'ramiz. Bu ishga oid masaladan formulasi. Hop, endi aytish sharti bor ekan, ikkinchi sharti. Birinchi quvur 2 marta oshirilibdi ekan, ya'ni suv ko'proq chiqyapti ekan. 2 marta oshirilsa, endi bu 1 taqsim x bo'lmaydi, 2 taqsim x bo'lib qoladi. Oshganligi hisobiga. Ikkinchi hovuzda ikkinchisida 4 marta kamaytirildi. 2 marta kamaytirilsa, bu 2 marta kamaytirilsa, endi 1 taqsim 2 y bo'lib qoladi. Ve to'lish kerak bo'lar ekan 1 taqsim 1 taqsim 4 4 soat turgani uchun 1 taqsim 4 bo'ladi. Shu tenglamachi tematni ishlab qo'yadigan bo'lsak, 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, tepasini 2 ga ko'paytirib yuboradigan bo'lsak, tepadagi qismini ko'paytirsam 2 ga hop nima paydo bo'ladi? 2 taqsim 2 taqsim etib qo'shib 2 taqsim. Bizda aniqrog'i birinchi quvurni so'ragan ekan. Shuning uchun buni o'chiramiz-da 2 ko'paytirmas ekanmiz. Hozir y topganda ma'no yo'q-da. Biz x topa qolaylik bir to'la. X topishim uchun tepani 1 taqsim 2 ko'paytirishim kerak bo'ladi. Ko'paytirishim kerak 1 taqsim 2. 1 taqsim 2 ga ko'paytirib yuboradigan bo'lsa nima voqea yuz beradi? Taqsim 2 ga ko'paytirishim kerak. Hop. Tepasi 1 taqsim 2 x. 1 taqsim 2 x. Qo'shilgan 1 taqsim 2 y. Teng 1 taqsim 10 ga bo'lib qoladi. Va tagidagi o'zi turibdi. 2 taqsim 2 x qo'shib 1 taqsim 2 y teng 1 taqsim 4 ga. Hop. Ayirib yuboramiz. Sistemalarni ayirib yuboradigan bo'lsam 1 taqsim 2 ga ikkita ketib qoladi. Pastdan tepani ayirib yuboraman. 2 taqsim 2 x 2 taqsim 2 x ayrilgan 2 taqsim x keyin ayrilgan 1 taqsim 2 x teng bo'lib qoladi 1 taqsim 4 ayrilgan 1 taqsim 10 ga. Taqsim 4 ayrı bir taqsim. Hop, ikkitadan maxraj bersam 4 yoki 1 bo'ladi, 3 taqsim 2x bo'lib qoladi.
Şahsım 2'de 200. Tengi bu paladı. Bu tarafı mahraç verirsen, bu tarafını mahraçı 20 bulur. 20 bulur için birincisi 5'de, ikincisi 2'de köpürtürüm. 3 paladı ayırken verir. Plus x'in kıymeti 10 getirirken de. X'in kıymeti 10 getirirken bulur digen bu ise. Bir taksım 10. Y'in kıymeti ise ne çıkardı? Bunu yapıp koyalım. Y'in kıymeti 2 taksım x bu ise böyle bir taksım 5. Taksım 5. Koşulgen. Bir taksım 2 y. Taksım 2 de y. Bir taksım 4 y. Hop. Ayrı var adıgen bu ise. Bir taksım 2 y. Bir taksım 2 de y. Tengi bu olarak. Bir taksım 4'den bir taksım 5'de ayrışım gerek. Hop. Bir taksım 4'den bir taksım 5'de ayırsam. Mahraz bir adıgen bu ise. 5 minus bir taksım 20 adıgen. Sol bayda bularak. Bir taksım 20. Bunda bu hem en kızığı bu hem y 10 getirin iken. İki lazı bir kılavuz olarak hem de. Bazı da haklı bu kaladı. Bu hem 10 saat tutul olarak. 40. misal. Havuz iki de kuru orkali 6 saat tutul olarak. Birinci kuru ikinci kadar 5 saat tez rakt olursa havuz her biri Allah'a da kanca vakti tutul. 40. misal. Hop, demek yine formüle, kuduç formüle. Bir taksım x koşulgen. Şimdi iyilik demeyeyim onun sonu. Çünkü tabi et koyduk. Birinci kuvur ikincisiye kadar 5 saat kez rakı olur. Demek ikincisi eğer x bulu adıgen bu ise, bir taksım x bulu adıgen bu ise, bunun sonu birinci kuvurge bir taksım x bulu 5 koyalım. Şimdi 5 saat kez rakı olur etken bu arada. Ve neticesi 6 saat tutuluş gerek. Yani bir taksım 6 bölü. Dinlemen. Doğru kalkı oku aldım. Hani şimdi havuzun her biri kançada vakti tutulur. Bunu mahkez verip işlerim gerek. Kvadrat dinlemen bu kalırdı. Bunu işlerim bu kalırdı. Cevapları turgan için cevaplardan koyuyorsam bu kalırdı. Lagi işini öyle bir kuramız. A bölüm B bu meydi. Sebabı çünkü bittersi ikinciye kadar gene 5 saat tüm rahat olduruş gerek. A bölüm B'ydi. A cevaptı. İşte havuz arasındaki mesafe demek. Kuvurda arasındaki mesafe. 5 saat ama 15 saat. Yani böyleyim. 14 saat olup gitken. Neyle geçtiğini bu kadar. Demek 10 bölen 15, 10-15 ya ki 15-20 bölüş. Onu ya koyarsak bu oldu. Bir taksım 10'ge, bir taksım 15 koysam, bir taksım 6 çıkardı mı degen soru gidiyor bir olsam bu oldu. Bir taksım 10'ge koşup göremem, bir taksım 15'ti. Hop, umum mahraç bir adıgen bulsak 15, bir oda 10. Umum mahraç 30 sana kurağı. Umum mahraç 30 buradan sonra birincisi 3 gerek, ikincisi 2 gerek. Koşup olsam 5 taksım 30 bo'ladi. 5 taksım 30. Yoki bo'lmasam uni qiymati 1 taksım 6 ga teng bo'ladi. Ha, demek 10 bilan 15 degan javob olsam bo'ladi ekan. Keyingisi xato bo'ladi. Yoki mana bu tenglamani yechib 10 bilan 15 xato qilsam mumkin. Hop, 41-chi misol. Mis, rux va qo'rg'oshindan iborat bo'lgan 20 kg qotishma tarkibida 3 foiz mis bor ekan. Rux va qo'rg'oshining og'irliklari mos ravishda 5 u 2 nisbatda. Qotishmadagi ruxning og'irligi misning og'irligidan necha kilogrammga ortiq ekan? Hop, 41-chi savol. Demak, mis, rux va qo'rg'oshin. Ularni qo'shsam jami 20 kilogramm bo'lishi kerak ekan. Qotishma tarkibida 30% mis bor ekan. Demak, qotishmani 30%ini topsam, misni mas'ul bo'lish kelib chiqar ekan. Ya'ni mis barobar ekan 20 jami qotishmani 20 kilogram qotishmani 30% 30% degan 0,3 degan. 0,3. Bu degan 6 kilogram. Xullas 6 kilogram mis bor ekan. Endi menda qolyapti rux bilan qo'rg'oshinda jami miqdori, rux bilan qo'rg'oshin jami miqdori 12 kilogram qolyapti. 20 kilogram olib tashlasam. Endi og'irliklari mos ravishda 5 u 2 kabi nisbatda. Demak, ruhni qo'rg'oshinga bo'lsam 5 u 2 chiqishi uchun ruh 5x bo'lish kerak ekan. Qo'rg'oshin esa 2x bo'lish kerak. Hop, ana endi uni qo'yib yuborsam bo'ldi. Qo'shib yuboradigan bo'lsam 7x bo'ladi. 7x teng 12 ga bo'lib qoladi. Bu yerdan x teng 12 taqsim 7 ga. 12 taqsim 7. Bizda nima degan? Qotishmadagi ruhning og'irligi misning og'irligidan necha kilogrammga ku ortiq deyapti. Ruh bizda 5x midir? Demak, ruhni topib olaman 5x idi. Demak, 5 ko'paygan 12 taqsim 7 bo'ladi. Taqsim 7.
5'te 12 taksim 7'ye köpürtirsem 60 taksim 7 degen cevap oladı. 60 taksim 7. Aha, bir de hazır arkadaşım öyle yoktu. Çünkü 20'den 6'ın ayısı 12 mes 10 tur buladı ki. Sadece yılda hata gitti. Yani 10 tur bulursa en de çoğalı sen çıkardım. Evet, 2 çıkar. 5 köpeğe 2 bulan. Ve netice 10 bulan. 10 kilogram ruh bu arada yani. Şimdi ruhun ağırlığı nasıl ağırlığı giden kaç köpeği yaptı? Nasıl bayağı bizde 6 kilogram çıkıyordu? Ruh 10 kilogram çıktı. Demek cevap 4 kilogram artı degen cevap var. Ne cevap? 42. soru. 42. soru. Bitti defter 700 sum bo'lib, o bitti kalemin arkadan 400 sumga qimmat. Demek defter 700 sum bo'lsa, kalemin arkadan 400 sumga qimmat degan, kalem 300 sum degan. O'quvchi 3300 sumga bir nechta daftar va qalamlar sotib olibdi. Nechtadir qalam, nechtadir daftar sotib olibdi ekan. Quyidagilardan qaysi biri qayd qilingan qalamlar soniga teng bo'la oladi debdi. Endi daftar nechtadir olgan? Ya'ni 700 sumli daftardan x ta olgan hamda 300 sumli qalamdan y ta olgan va natijada 3300 sum xarajat qilgan. Shu natijani 100 ga bo'lib olsam, ixchamroq bo'lishi uchun 7x qo'shilgan 3 ta y teng bo'lib qoladi 33 ga. Quyidagilardan qaysi biri xarid qilingan qalamlar soniga teng bo'la oladi? Qalamlar soni bizda y da edi. Mana 300 sumlikdan y da bo'lgani uchun y topib olaman. Y topib olishim uchun nima qilaman? 7 ni o'ng tarafga olib o'taman. 7x ni hamda 3 ga bo'laman. Shunda 33 ayrilgan 7 ta x taqsim 3. Hop, endi bitta narsani tushunib olaylik. Bu yerda noma'lum ko'p tenglama kamga o'xshaydi. Lekin xarid qilganda ham hiç kaçan bir yarımta kalem yok ki yarımta defter satılamıyor hiç kim. Bu şey için ikilisi bütün son buluş gereği, natural son buluş gereği yani koyduğundan uzundan kuş var için geriye buluş gereği. Yani x oradaki natural son talimen, y ikem natural son buluş gereği. Enting. Enting böyle x ting böyle degen bu ise misal için 1G. X ting 1G ting böyle degen bu ise 33'ten 72'de 26, 26 3G bölünmeydi. Yani kalemler sonra bütün sonra bulmuyor kadar. Üçen için birini almayayım ben. X'in 2'ye bölgedeyken bu ise 33'ten 14 ayarlarda 19 kaladı. 19'dan 3'ye bölünmedi. Demek 2'de defter almama gereken. 3'ye kopya X'in 3 bölgedeyken bu ise 33'ten 21 ayarlama 12. 12'ye 3'ye bölgedeyken 2'de 4 bölgedeyken. Demek 3'te defter ve 4'te kalem aldıysan bu olur. Bana demek 4 degen cevabı var. Şu 4'ü koyalım falan. Eğer bu 4'ü kıyma geldiğinde zaman bir tarzım. O yüzden başka 4'ü kıymaydı. Çünkü tur bo'lgan paytda 33'ten 28 ketadi 5 qoladi 5 3 ga bo'linmaydi 6 bo'lsa ochib ketib qoladi 5 bo'lsa 5 bo'ladigan bo'lsa ochib ketib qoladi 40-chi misol A sonining 24% 40 sonining 3 taqsim 5 qismiga teng ekan A ning 24% ni topishim uchun A ni 24 ga ko'paytirib 40 ga bo'laman 100 ga bo'laman va tenglashim kerak 40 sonni 3 taqsim 5 qismiga 40 sonni 3 taqsim 5 qismini topishim uchun o'sha 3 taqsim 5 ni o'ziga ko'paytirib olamiz. Ana endi hisoblab olamiz. Demak, bunda bu yerdan a ni topib oladigan bo'lsam, xo'p 40 bilan 5 qisqarsa 8, 8 kiruvchi 24. 24 ni keyin mana bu yerdagi 24 taqsim 100 ga bo'lishim kerak. Bo'lishim kerak 24 taqsim 100 ga. Bu yerdan a 100 degan javob chiqadi. A ni 100 ga teng ekan. Demek endi aytibdi A'ning 1 taqsim 4 qismi 15 sondan qanchaga ortiq turibdi. A'ning 1 taqsim 4 qismini topishim kerak. A'ni ko'paytiramiz 1 taqsim 4 ga. A'ni o'rniga mana bu yerdagi 100 ni qo'yadigan bo'lsam 100 ko'paygan 1 taqsim 4 bo'ladi va natija 25 chiqadi. Endi o'sha 25 15 dan qancha ortiq turibdi? Ayirib qo'yadigan bo'lsak 10 degan javob bo'ladi. Bu javob turibdi. Hop, 44-chi misol. 44-chi misol. Shahar aholisi 2018 yil 6% ga, 2019 yil 10% ga ortsa, shu 2 yilda shahar aholisi jami necha foizga ortgan? Demak, shaharda A ta aholi yashaydi deyilgan bo'lsak, uni 6% ga orttirishim uchun 6 ni 100 ga qo'shib 100 ga bo'lishim kerak. 6 ni 100 ga qo'ysam 106, uni 100 ga bo'lsam 1,06 bo'ladi. Va ko'paytiraman. Hop. Endi 2019 yil 10%. Endi 10% hisoblansa 2018'dagiga nisbatan hisoblanadi. Paket ko'paytirish foydasi bo'yicha ishlanadi. 10 ni 100 ga qo'ysam 110, 10 ni 100 ga bo'lsam 1,1.
Bunda cami qancha aholi oshgan deyapti. Demak, 1,6 ni ko'paytirish kerak bo'ladi. Buning uchun 1,1 ga. Shunda 1,166 a bo'ladi. Bu shuncha marta oshgan. Bu ulush bo'lib qolyapti. Ulushni foizga o'tkazishim uchun buni 100 ga ko'paytirsam kifoya. 100 ga ko'paytirsam bizda paydo bo'ladi 116,6%. Demak, 116,6% bo'lib qolibdi ekan. Avval 100% bo'lgan. Endi qanchadir oshib 1,6 ga 6% bo'lgan. Demak, ayiradigan bo'lsam 16 ga 6% oshganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. C javobda turibdi. Hop. Undan keyin 45-chi savol. 45-chi savol. Ma'lum ishni 24 ta ishchi 15 soatda bajara oladi. Demak, 24 ta ishchi bir vaqt o'zida 15 soat ishlasa, A ishni bajaradi. Umumiy A ishni bajaradi. Agar shu ishning bir taqsim uch qismini bajarish uchun 10 ta ishchi necha soat ishlash kerak? Demak, 10 ta ishchi, 10 ta ishchi 2 soat ishlasa, o'sha A degan ishni bir taqsim uch qismini bajarish kerak bo'ladi. Bir taqsim uch qismini. A ni o'rniga mana bu yerdagi 24 ko'payib 15 qo'yib yuboradigan bo'lsak, bo'ldi. Shunda 12 teng bo'lib qoladi. 24 ko'paytirilgan 15 taqsim 3. Buradan qisqarib ketdi, qisqartirib yuboradigan bo'lsak, 24 bilan 3 qisqartirsa 8, 8 kere 15 120, 2 teng 12 degan javob chiqadi. Demak, 12 soat ishlasa tugatib qo'yar ekan. Hop. 12 soat ishlasa bir taqsim 3 qismi tugadi. Yani butun ish bo'ladigan bo'lsa 36 soat tugadi. Hop, 46-chi savol. Orasida 5 va 7 bo'lgan 10 ta sonning o'rta arifmetigi 18 ga teng ekan. Demak, 5 bilan 7 ekan ikkitasi, qolgani noma'lum. A plus B plus C plus A hokazo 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 10 ta yo, jami 10 ta. Qo'shaman bu yerda x gacha qo'shsam, mana bu yog'i 8 ta, A dan x gacha 8 ta bo'ladi. Nar yog'i 5 bilan 7 bilan 10 ta bo'ladi jami. Bu yerda demak 8 ta son bo'ladi. 8 ta. Hop, 10 ta sonni o'rta arifmetik bo'lgani uchun qo'shib 10 ga bo'lib, tenglab qo'yishim kerak ekan 18 ga. 5 bilan 7 sonlar chiqarib tashlansa, qolganlarni o'rta arifmetik qanaqa bo'ladi deyapti. Demak, 10 ni 10 tarafga ko'paytirib yuborsam, 5 ga 7 qo'shilsa 12 va qo'shilgan mana bu 8 ta son teng bo'lib qolish kerak 18 kere 10 180 ga. Bu yerdan 8 ta sonning miqdorini topib oladigan bo'lsam, 18 180 dan 12 dan ajratishim kerak, bu 168 chiqadi. Hop, endi bularni o'rta arifmetikini topishim uchun shu sonlarni qo'shib 8 ga bo'lishim kerak, chunki 8 ta bo'lganligi uchun. Ya'ni 168 taqsim 8. Natija 21 ga teng chiqadi. A javobda turibdi. Hop, 53 ta misol ekanmiz, yana 8 ta qoldi. 46 ga ketgan bo'lsa, 67 ta qoldi. Xo'sh, hovuzga ikkita jumrak ulangan ekan. Hovuzga ikkita jumrak ulangan. Bu jumraklardan birinchisi bo'sh hovuzni 8 soat, ikkinchisi esa 24 soat to'ldiradi. Agar birinchi jumrak ochilib, hovuzni yarmi to'lganda, ikkinchi jumrak ham ochilsa, hovuz jami necha soat to'ladi debdi. Buni qanday qilish kerak? 47-chi misol. Xo'sh, birinchi jumrak ochilsa, birinchisi ochilsa, birinchi jumrak. Hovuzni yarmini to'ldirishga qancha vaqt ketishini topishim kerak. Bir o'zi agar 8 soatda to'ldirsa, yarmini demak 4 soatda to'ldiradi. Yarmini 4 soatda to'ldiradi. Ana endi qolgan yarmini ikkalasi, endi ikkalasi ham bir vaqtda ishlash kerak va qolgan yarmini to'ldirish kerak. Buning uchun nima qilaman? Buning uchun formula bor, demak 1 taqsim 8 qo'shiladi 1 taqsim 24 va tenglanadi ikkalasi, demak 2 soat, то есть 1 taqsim x ga. Bu endi butunligicha to'ldirmayapti, yarmini to'ldirish kerak. Shuning uchun 1 taqsim 2x ga degan bo'laveradi. 1 taqsim 2x ga, chunki butun hovuzni to'ldirdi deyilmayapti bu yoqda. Yarmini to'ldirish kerak bo'ladi. Hop, ana endi buni hisoblaydigan bo'lsam, 3 bo'lsa, mahraj bersam 3, 3 ga bo'lsa 4, 4 taqsim 24 bo'ladi. 4 taqsim 24
şey bu kalış gibi biraz bir taksın 2x'ye. Sabri digen bir sek. Yoldan x din 3 digen cevap çıkar. Yani 3 saat işli digen böyle digen bir sek. Fakat yarının tuzdur mümkün bu kadar. Böyle bir taksim 6, x din 3 böyle. Demek 3 saat fakat yarının ikilası bir gerçek işlesi tuzdur eken. Sonra demek fakat yarını tuzdur eken. Şimdi cam ne saat gittiyse, 4 saat birinci işledik, yine yani 3 saat. Şimdi cam 7 saat gittiğim böyle. Acaba tutup. 8. mi soru? 8. mi soru? Hop, ticaretçi donat 700 sümden bölgen defterler satı bağlı. Onların 4'ten bırak 1800 sümden, kol geldiğinde 1000 sümden sattı. Ve cami 110 milyon fayda kaldı. Ticaretçi ne kadar defter satacağım? Demek 700 sümden ikisi de defter satı bağlı. İkisi de defter satı bağlı. Satıp bağlı. Demek 700x bu harcayacak. Bu harcayacak. Ana endi. 4'ten bir kısmı 800 sümden. 800 sümden sat yaptıyken 4'ten bir kısmını. Bu da yani x taksim doğru yani. Ve kogenini. Yani kogen 4'ten bir kilitse 4'ten 3 kısmı kalır. 3 taksim 4x'ni satış gereken 1000 sümden. Şimdi bu daromad topu olma. Daromad kaçta bugün topu oluşum gerek. Ve bu kilitse 200 x koşulgen 1000 bilan bu sarf etse 750 x bo'ladi. Cami demek 950 x bu daromad ekan. Dolar demek daromad. Xo'p 110 ming so'm foyda qilish kerak. Foyda degani foyda iqtisodiyotda shunaqa tushuncha bor. Foyda bu daromaddan xarajat ayirmasiga teng bo'ladi. Xarajat ayirmasiga teng bo'ladi. Xo'p demak foydamiz bizda 110 ming ekan. 110 ming. Demek daromadımız 950x idi ve ondan ayırışım gerek 700x'ini. Bu 700x harcayat idi. Şimdi de fayda bo'ladi 150x yani 250x teng bo'lib qoladi 110 mingga. Bu yerdan x topishim uchun 110 mingni 250 ga bo'lishim kerak bo'lib qoladi. 110 mingni 250 ga bo'ladigan bo'lsak natijamiz 440 bo'ladi. 440 da daftar satılıyor. Bir adı mı? 49. misal. 49. sava. Katır malum masrafını böyle 80 minütte akım karşı 240 minütte basıp ötse katır bu masrafını turgun suda kaç minütte basıp ötüşü gibi böyle. Boyagi formula demek oqim bo'ylab suzadigan bo'lsa v qayiq tezligiga oqim tezligi qo'shiladi va demak 80 minut bu 80 minutga ko'paytirsam o'sha s masofani bosib o'tish kerak va endi oqimga qarshi suzadigan bo'lsa v minus v oqim ko'paytirilishi kerak 240 minut va yana o'sha s masofani bosib o'tish kerak. Hop, turg'un suvda necha minutda bosib o'tadi dedi. Avval sistema qilib foydalanib ko'ramiz. Ikkalasini sistemalarni bo'lib yuboramiz. Bo'lib yuboradigan bo'lsak nima natija kelib chiqadi? Sistemalarni bo'lib yuboradigan bo'lsak v qo'shilgan v 0 taqsim demak v minus v 0. Hop, bu yerda demak 80 240 qisqaradigan bo'lsa yonida 3 qoladi. 3 yoki s la qisqarib ketadi, 1 bo'lib qoladi. Proporsiya qo'yarsak v qo'shilgan v 0 v 0 teng bo'lib qoladi 3 ta v minusdan 3 ta v 0 ga. Hop, bu yoqqa o'tsa 4 ta v 0, bu yoqqa o'tsa 2 ta v. Bu yoqdan v teng 2 ta v 0 deb qo'ysam bo'laveradi. Ana endi bizga demak qayiqni katerni aniqroq turg'un suvdagi tezligi. Turg'un suvdagi tezligi bu v ni o'zi. Mana bu v 0 bu oqim tezligi. Menga oqim tezligi kerak emas, qayiq turg'un suvdagi tezligini topib olaman. v 0 teng bo'lib qoladi v taqsim 2 ga. Taksim 2 ga. Ana endi. Ana bu yoqqa kelib qo'yamiz. Kelib qo'yadigan bo'lsak 1/2 ta v bo'ladi. 1/2 ta v. 1/2 ta v. Qanchadir x minut yuradi. Va s masofani bosib o'tadi.
Hop, S'nin o'rniga mana bu narsani qo'yib yuborish mumkin. Yo'q, aniqrog'i formula sal xato tuzilib ketdi. O'zi qayiqning o'zining tezligi va qandaydir t vaqtda yuradi va o'sha S masofani bosib o'tadi. Shunaqa qilsa chiroyli chiqadi. Hop, S'nin o'rniga mana bu V qo'shib V0 ko'paygan 80 ni qo'yib yoki pastlagan qo'yib hisoblash mumkin bo'ladi. Hop, buni o'rniga olib borib qo'yamiz. Demak, V turibdi, ko'paytirilgan T ham turibdi. Mana bu narsa. V0 ni o'rniga mana bu yerdagi V taqsim 2 yoki 0,5 V ni qo'yadigan bo'lsak, 0,5 V. Shunda nima paydo bo'ladi? V ko'paygan T teng bo'lib qoladi. 0,5 ga 1 ni qo'ysam, bitta V ni qo'ysam, 1,5 ta V ko'paytirilgan 80. 80. V la qisqarib ketadi. 80 ko'paygan 1,5 bo'lib qoladi-da, T qiymati kelib chiqadi. T bu 120 minut bo'lib qoladi. 120 minutda bosib o'tar ekan agar. 50. savol. 50. misol. Mahsulot narxi ketma-ket 2 marta oshirilgach, yangi narxi dastlabkisidan 124% oshib ketgan. Dastlabki narx birinchi marta 60% oshgan bo'lsa, ikkinchi marta necha foiz oshgan? Demak, mahsulot narxi a foiz bo'lgan, keyin 60% oshsa, 60 qo'shilgan 100 taqsim 100 bo'lishi kerak. Ya'ni 1.6 ga ko'paytirilgan bo'lishi kerak. Va ikkinchi marta x ga ko'paytirilgan bo'lishi kerak va umumiy 124% oshgan. Umumiy 124% topishim uchun 124 ni 100 ga qo'shaman, 224 va uni 100 ga bo'lsam 2.24 bo'lib qoladi, a bo'lib qoladi. A la qisqarib ketadigan bo'lsa 1.6x teng bo'lib qoladi 2.24 ga. Hop, x topishim uchun 224 ni 1.6 ga bo'lishim kerak, to'g'ri kelib qoladi. X teng shunda 1.224 bo'lamiz 1.6 ga. Shunda 1.4 bo'ladi. Demak, 1.4 ga ko'paygan bo'lib qoladi. 1.4 ga ko'payishi uchun u 40% bo'lishi kerak bo'ladi. 1.4 ni ulushni foizga o'tkazishim uchun demak, aytdim 100 ga ko'paytiraman. 1.4 100 ga ko'paytiradigan bo'lsak 100 foizga bu 140% bo'lib qoladi. 140% bo'lishi uchun demak 40% oshgan bo'lishi kerak. 40% oshgan. Hop, ana endi 51-chi savol. 51-chi misol. Bitta daftar 51-chi misol. Bitta daftar 600 so'm, bitta daftar qalam narxi bu boya ko'rsatdim adashmasam, bitta daftar 600 so'm, qalam daftar bilan qalam haqidagi savol. Mana yonida turibdi. 48 yoni, yo'q, 48 emas, bu tarafda ko'rsatgan ekanman. Demak, 42-chi savolda ko'rsatganman. O'sha bilan bir xil ishlanadi. 600 so'm, 400 so'm qo'shilib, x ko'paytirilib ishlab qo'yish mumkin, qiyin emas. Hop, keyingisi 52-ni ishlay qolamiz birato'la. 52-chi savol. Yog'liligi 5% bo'lgan 12 litr sut, yog'liligi 2% bo'lgan 7 litr sutdan aralashtirilsa, yog'liligi 4.4% bo'lgan sut hosil bo'ladi. Boya kimyoviy masalalar formulasi 5% bo'lgan 12 litr sut va 2% bo'lgan x litr sut aralashtirilyapti. Aralashtirilsa bu yerda jami 12 litrga ya'ni x litr qo'shilib qoladi. Demak, har birini konsentratsiyasi bilan ko'paytirib qo'shib jam massaga bo'lsam, oxirgi konsentratsiya paydo bo'ladi. Oxirgi konsentratsiya bu 4.4 ga teng. Shu tenglikni ishlab qo'ysam bo'ldi. 60 qo'shilgan 2 ta x teng bo'ladi 4.4 ko'paytirilgan 12 qo'shib x ga. Pausani ochib ishlab qo'yamiz. 60 qo'shilgan 2 ta x teng ekan 4.4 ni 12 ga ko'paytiradigan bo'lsak 52.8 qo'shilgan 4.4 x bo'lib qoladi. Hop, 10 ga 10 ga chapga o'tkazib yuboramiz. Noma'lumlar bilan ma'lumlarni. Shunda 2.4 x bo'ladi. 2 x ayrilib o'tadigan bo'lsa, 60 dan 52.8 ayriladigan bo'lsa 7.2 qoladi. Bu yerdan x teng 3 degan javob chiqadi. 3 litr aralashtirsa shunaqa voqea yuz beradi. Va demak, oxirgi savol ekan 53-chi savol. 53-chi misol. Mis va ruxdan iborat qotishmani massasi 18 kilogram ekan. Qotishman 60%ini rux tashkil qilar ekan, qotishman 50%ini mis tashkil qilish uchun unga necha kilogram mis qo'shish kerak ekan. Bo'ldi, demak 18 kilogram qotishman, 18 kilogramda 60% rux ekan. 18 60% 60 taqsim 100 yoki 0.6 ga ko'paytirsam
ruhni miqdori kelib chiqar ekan. 18ni 6 ga ko'paytiradigan bo'lsak, natija 10,8. 10,8 kilogrammi demak hozir bizda ruh. Hop, qotishmani miqdori 50% bo'lishi kerak. Demak 60% ruh bo'lsa 40% mis bo'ladi. Unga ruhga tegmasdan turib yana mis qo'shishim kerak ekan. Shunda misni foizi endi 40% emas 50% qoladi. Ruhniki esa 60% emas endi kamayib qoladi. 50% kamayib qoladi. Chunki o'zi jami 100% bo'lsa 50% mis bo'lsa qolgan 50% ruh. Endi e'tibor beramiz. Bunga faqat mis qo'shilyapti, ruh qo'shilmayapti. O'shaning uchun ruhni miqdorini bu safar 50% bo'lib qolsin deb hisoblaymiz. 50 bo'lib qoladi. Misni miqdori bu ikkisida u ham 50 bo'lib mis miqdori emas, demak aralashma miqdori deylik, qochma miqdori 100% qochish kerak. Uni topib olaman. Endi qochma miqdori hozir bizda 10,8 ko'paygan 2, 21,6 kilogramm bo'lib qolyapti. Bu umumiy qochmani miqdori. Endi qo'shilgan mis qanchaligini topishim uchun o'zi 18 kilogramm bor edi. Endi qanchadir qo'shilib 21,6 kilogramm bo'libdi-da. Shunda 21,6 dan 18 ayiradigan bo'lsam javob chiqadi. 3,6 kilogramm qo'shilishi kerak bo'ladi. Mana A javob tushdi. Shu bilan demak matnli masalalar mavzusini tahlili tugadi. Bizani kanalimizda kuzatishda davom etinglar. Hali keyingi mavzularni albatta Xudo xohlasa tahlil qilishni taklif qilib ko'rsatamiz. Hayr, sog' bo'ling.